Aslı Qo'qonlik Jamol Ahmedov bundan roppa-rosa 6 yil oldin O'zbekistonni tark etib ketishga majbur bo'lgan, ayni damda Turkiyada oilasi bilan istiqomat qiladi. 2014-yilda Jamoliddin akaning 16 yoshli o'g'li Abdul Ahad IShID safiga qo'shilib, Suriyaga jang qilishga ketib qolgan. Hozir Jamoliddin aka oilasi va nevaralari bilan birga O'zbekistonga qaytishni va u yerda hayotini davom ettirishni istaydi, lekin O'zbekistonga bora olmayapti. Jamoliddin aka, nima uchun O'zbekistonga bora olmayapsizlar? 223-chi noqonuniy chegarani bosib o'tildi, ayib qo'yilgan. Bu haqiqatda bizdan sodir bo'lgan aybimiz, iqror biz, chunki rasmiy chiqib ketishda ilojisi yo'qligidan majbur bo'lgandik. Zaharli to'dalardan ta'sirlanib, o'g'limiz zaharlanib u yoqqa ketib qolganligi menga nihoyatda qattiq zarba bo'lgani yetmagandek, bu bolani ham jinoyatga jalb qildi degan maqsadda butun oila a'zolarimizga shu ayblov e'lon qilingan Qo'qon shahrida. Jamoliddin aka, o'g'lingiz Abdulahad to'g'risida ozroq batafsil aytib berasizmi? Qanday qilib u IShID safiga qo'shilib qoldi? Ya'ni sizning qaramog'ingizda bo'lgan bola, 16 yosh bola, qanday qilib qo'shilib qoldi bu guruhlarga? Bu bolani qo'shilib qolishiga sabab biz Kastamona shahrida yashardik. Bu u yerda o'zimizdan boshqa birorta o'zbek oila yo'q edi. Bu bolani ko'ngliga qarab, o'zini istagiga qarab, men Madinaga o'qiyman, jindek arab grammatikasini o'rganay dedi. Istanbulda kelib o'qishga to'g'ri keldi. Shu paytda biz telefonda xabarlashib turardik. Uzoq 650 km arasi, shuning uchun biz g'aflatda qoldik, buni miyasi zaharlanib ketib qolgan. Jamoliddin aka, o'g'lingiz Suriyaga ketgandan keyin u bilan bot-bot gaplashib turarmidingiz? Nimalarni aytardi sizga u? Men keldim degandan keyin telefonini olib qo'yarkan ularda, bir ikkovini uchovmi aloqaga chiqmadi, topolma. Keyin ular o'zlari haligi tayyorgarlikdan o'tkazib, hatto o'zini ota-onasiga ham qopaydigan holatga keltirib bo'lib, miyani butunlay o'zlashtirib olarkanda, keyin telefon berdi. Ular aloqaga chiqdi-da endi u. Aloqaga chiqdi, keyin biz hammamiz harakat qildik uni qaytarishlikka. Ya'ni u yerda IShID safiga qo'shilganmi yoki IShIDning qanotlari bo'lgan boshqa bir guruhlarga qo'shilganmi o'g'lingiz? IShID deb gumon qildim men uni, keyin IShID deb bildim. Ya'ni o'zi aytdimi sizga, IShID taman deb aytdimi, nima dedi o'zi? Dadam Xalipani ham tanomaylar u bu degan, men keyin Xalipani ham deb Xalipasini ham o'zini ham so'kib haqoratlab ko'p bo'lganman. Jamoliddin aka, hozir siz Turkiyadasiz, oilangiz va nevaralaringiz bilan, hozir O'zbekiston hukumatidan nima istayapsiz? Ha, bizga qo'yilgan jinoiy ishni o'sha bekor qilinishligini, davlatimizga dushmanlik, boshqa u bu degan tushunchalar bizda yo'q narsa o'zi aslida. Sun'iy ravishda bizni dushman qilish, o'sha kimdir o'sha paytda mansabini oshirish uchun yoki orden olish uchun yasadimi, bitta odamni hayotini sindirib qo'yishlik, haligacha bunaqangi ishlar bo'lib tursa, bu hayron qolamanki, bitta ichki ishlar xodimlari bilan mana bu boshqa davlatlarda bo'lgan kabi bir aka-uka bo'lib yashasa bo'ladi-ku, xalq bir-birini qo'llab-quvvatlasa bo'ladi-yu, albatta nimaga bizni bunchalik dushman holatga chiqarish kerak? Musulmon bo'ldi, ibodat qildi degani davlatga dushman degani emas-ku. Yana sizga qo'yilayotgan ayblarning ichida o'g'lingizni IShID safiga qo'shilishida, ya'ni vositachi bo'lgan degan ayb qo'yildi deb aytyapsiz. Balki bu gaplarda rostdan ham jon bordir, ya'ni siz o'zingiz ham sababchi bo'lib qolgandirsiz o'g'lingizni mana shunday jangari guruhlarga qo'shilib ketishida. Endi men sababchi bo'lishim mumkin emas, chunki men bunaqangi jangarilarni har qanaqangi toifasini qo'llab-quvvatlamayman. O'zim ichimdan o'tgani o'zimga ma'lum, lekin bular yana aynan shu narsada meni ayblashligi, bu 200% menga zulm bo'ladi. Siz kimni mas'uliyati ko'proq deb o'ylaysiz? Misol uchun mana shu o'zingizning Turkiyada oilangiz bilan sarson bo'lib yurishingiz va o'g'lingizning Suriyada taqdiri noma'lum holatda qolishida kimning mas'uliyati ko'proq deb o'ylaysiz? Agarda hozirgi siyosat bo'lganda,
odamlar musulmonlar namozini ibodatini bemalol qiladigan holat bo'lsa, shu balam yoki maktabda Qur'on ta'limi tajvid musulmon odamni holati birga tushadigan holati ta'minlansa edi davlatimizda, biz ovora bo'lib maxfiy o'qitishga hojat qolmas edi, bizni boshimizga bu kunlar kelmas edi. Hozir o'g'lingiz sizga yana chiqib, ota men o'sha vaqtida yosh bo'lgan ekanman, atigi 16 yosh bo'lganman, men adashganman, meni kechiring deb murojaat qilsa nima qilgan bo'lar, qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Shu narsa ham meni ko'p o'ylantirdi. Endi yo'q, kechirmayman deb atalmayman, chunki Alloh taolo insonlar bir-birlarini kechiringlar, osmonda zot sizlarni kechiradi deydi. Biz o'zimizga yarasha ancha kamchilik gunohlarimiz bor. Agar haqiqatda tavba qilsa, kechirishimiz mumkin. Haqiqatda tavba qilib to'g'ri yo'lga o'tsa, o'sha fikrini, o'sha zihnini tashlasa, endi kechirishimiz mumkin deb o'ylayman.